Ey ko'zlari qora. Ey ko'zlari qora, ko'ngli oq ona. Borar yo'llarimga zor, mushtoq ona. Ichkitim chidayin men qandoq onam. Sensiz ezilmoqda dillarim mening. Ko'zdan uyqu, dildan halovat qochdi. Menga sher degan dard qaydan kelishdi. Qancha suluv qizga sovg'a ulashdi senga gul tutmagan qo'llarim men. Barmi ayt, sen bilmas biron ko'rgulik. Bir ish qilaldimmi esta turgulik. Har holda bo'lmasa holing so'rgulik. Tilim tilim bo'lsin tillarim men. Qay bir kuni seni tushimda ko'rdim. Uxlolmay tonggacha hayollar surdim. Bag'ringdan olisda tentirab yurdim. Ko'mildi xazonga yo'llarim mening. Duo qilding. Mashhur shoir bo'l bolam. Mening munis onam. Qadoq qo'l onam. Agar sen uchun ham shoir bo'lmasam, ko'kka sovurulsin kullarim mening. Otabek Tillayev.